Xyuston, biz Oyga yetib keldik. Sizlarni birinchilardan bo'lib Oyga qadam qo'yganingiz bilan tabriklayman. Biz buni uddaladik. Ha. Amerikaliklar doim birinchi. Menimcha, biz birinchi emasmiz u. Mahallani obodonchiligiga qarash. Somsaxonaga sovus qilaman oma. Chapillamay yeb, mol osh ko'rmaganmisan? Men sizga necha marta aytganman, Shakar opam qiling osh qilsangiz deganman. Ye, ana yerdan mehmonlar kelishdi. Oyda biza birinchimizmi desam, o'zbeklar osh yeb o'tiribdi. Ye, Indirjit, Indirjit, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Saturn, akani qo'liga suv quy. Qani, o'taveramiz, a? Assalomu alaykum. Bobodan nonsiz yo'qmi? Sigaret bor. Ya, rais vohidida bilib qoladi. Yana nos so'rayapsanmi, qo'yag'i? Bor mollar tayin tozala. Yuring aka, keling. Voy, akalaring skafandirini teshib qo'yishmagin, o'lib qolmasin. Qoyil, lekin biz yillar davomida bu yoqqacha taylanib keldik. Siz qanaqa kelib qoldingiz? Bir kun qovun paykalda yotuvdim. Uchalli kopcha shunday uchib keldi-da, ichidan yangam tushib kelyapti-yu. Yurak bitada urdi-da, shundan beri oydaman. Erkaklarni oldida jittillama, rashqim yomon. Bor ichkariga kirib o'tir. Давай. Chanqagandir sizga, yuring suv beri. Mana, Tlavisti yangi chiqqani. Moviy malinali ta'mi. Ha, endi oshirib yubordingiz. Oyda to'ki nima qilsin? Холодильник qanaqa qilib ishlayapti? Bechorani bir marta chaqmoq urdi, shundan keyin o'zidan to'y chiqaradigan bo'lib qo'ygan. Mehmon, qani suvlardan olingchi. Bu moviy malina Amerikada yetishtirib chiqariladi. Ha, Amerikacha tam. 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Ana. Oyda ham trendda-da u. Ye, mehmon, ha siz icholmaysiz, skafandiringiz bor. Keling, yechib qo'yaman. Qima, immunitet past bolalarga o'xshab. Napas olaver, bet havosi tashkandiki bilan bir xil.